Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijon Paxtaobod tumanidamiz. Xonadonlarga MDFdan eshik rom o'rnatmoqchi bo'lsanglar, 1 kvadrat metr nech pulga tushadi? Shu haqida batafsil ma'lumot olib o'tamiz. Aynan bu xonadonimizga 15 kvadratga yaqin joyga MDFdan shunaqa eshiklarimizni chiroyli shaklda bitkazib berishgan ekan va bundan tashqari akalarimiz akfa bilan ham shug'ullanishar ekan. Xullas, videomizni oxirigacha tomosha qilinglar. Uylarni qurib qo'ydinglar. Endi eshiklarini nimadan qilsam ekan? Qaysi MDF sifatliroq bo'ladi, uzoq yil xizmat qiladi? Shunaqa savollar juda ko'pchilikda aylanayotgan bo'lsa kerak. Aynan siz chet elda turib ham aynan mana shunaqa MDFlarga buyurtma beradigan bo'lsanglar, xonadoninglarga chiroyli holatda o'rnatib ketishadi. Videomizga класс tugmachasini bosib, sizni xonadoningizda nechta eshik, nechta rom bor yozib qoldirsanglar, akalarimiz taxminan necha pullarga tushishini ham javob berib o'tib ketishadi. Qani, boshladik. Azizlar, Hojimurod aka, aynan MDFlarni mana shu akamiz qilgan. Assalomu alaykum. Alaykum assalomu alaykum salom. Aka, necha kvadrat edingiz bu joyda? 15 kvadrat. 15 kvadrat MDFdan. Endi aka, MDFda ham juda ko'p turlari bor, to'g'rimi? Aynan bu qanaqasi? MDFda eng oliy navlidagi 08 MDFdan bo'lgan. Usti краска mi, nima? Краска sepilgan. Oq ranglisi bo'lgan. Aha. И oddiy oynalar arzonroq, bunaqa oynalar bo'lsa qimmatroq chiqadi, to'g'rimi? Qimmatroq bo'ladi. Mexanizmlari qanaqa? Mexanizmlar турецкий, original заморочка lar qo'yilgan. Резинка lari bilan, xudo xohlasa. Hozir kvadratga hisoblaymiz-u. Narigi tepalari ham hisoblanadimi, bu chekkalari ham? Yo'q, yo'q, Bu yo'q. faqat eshikni o'zi hisoblanadimi? Коробка si bilan hisoblanadi. Mana shu. Коробка si bilan. Atrof bilan. Hozir bu necha kvadrat atrofida? Bu 2,7 3 kvadrat atrofida. 1 kvadrat metri hamma xizmatlar bilan necha pulga tushadi mana shular? 1 million 300 ming so'mga to'g'ri keladi. 1 million 300 ming so'm 1 kvadrat metri. 3 kvadrat bo'lsa 2 million 900 ming so'm atroflariga boradi. Shunaqa. Bitta shu MDF 3 million 900 ming so'm. O'rnatib berish hamma xizmat ichida. Endi bu ikki qanotli eshikda, to'g'rimi? Ikki qanotli eshik. Endi bu yerda ham bor yana eshik. Aynan romga ham qo'ysa bo'ladimi MDFdan? Bo'ladi, ha. Misol, mana shu bilan bir xil rang, bir xil sifatda romga ham o'rnatsa bo'ladi. Bo'ladi. Uni kvadratlari arzonroq yuradimi, qimmatroqmi? Romniki arzonroq yuradi. Qancha, misol uchun, aynan shunaqa bo'lsa, romniki necha pulga tushishi mumkin? Romniki Bu yerda shunaqa rom bo'lganmi? Ha, bor ekan. Romni ko'rsanglar bo'ladi. Bu necha pulga tushadi? Rom 1 million so'mdan to'g'ri keladi. Oddiy oyna qo'yilgan. Bu ham крашеный. Крашеный MDF. Крашеный MDF. Краска si o'chib ketmaydi. Yo'q, o'chmaydi. 3 слой, 4 слой sepiladi. Bu oynalari ham ichiga kiradimi hozirgi aytib o'tgan narxingizni? Oynalari, hamma narsasi ichida bo'ladi. Ha, oddiy oyna bo'lsa necha pul bo'ladi xuddi shu? Oddiy oyna bo'lsa 1 million 100 ming so'm bu yoqda. 200 ming so'm arzonroq chiqadi kvadratda Arzonroq oynasiz. Haligi, ya'ni oddiy oyna bo'lsa. Oddiy oyna bo'lsa. Bu mexanizmlari ham shu ichini ichidagi narxni ichida. Hamma narsasi ichida. Доставка, установка qayerlargacha bepul aynan shu narxni ichida bo'lsa? Установка si Toshkentgacha, O'zbekiston bo'ylab доставка lar qilib beramiz. Vodiy va Toshkent bo'ylab доставка, установка lar ichida. Ichida. Vohaga kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Доставка si bepul lekin, a? Доставка si bepul. Bu tomondan ham bitta baho beringlar. Bu oynalarni ham qo'yib ketishibdi, bu ham rom. Endi buni ichki tomonini qanday ko'rsak bo'ladi? Bu tomondan ko'rsatsak bo'ladimi? Ha, keldi. Ichki tomoni qanaqa bo'ladi deganlarga mana ichki tomoni. Bu narigilarga qaraganda kattaroq eshik ekan, a? Mhm. Qalinligi necha santimetr qalinlikda bo'ladi? 4,7 5 santimetr bo'ladi. Keyin bu холодный pressda emas, горячий pressda bosilganmi shunda hozir? Albatta. Горячий press. Endi ularni MDF sohasida yurganlar bo'lsa, o'zlari tushunishadi-yu. Endi aynan xuddi shunaqa, faqat rangi boshqacharoq tanlasakchi. Kimnidir remonti серый roq rangi yoqadi, kimgadir oq, kimgadir MDF deganda men коричневый цвет ni tushunaman. Misol, oyog'imiz ostida turibdi, xuddi shu цвет menga MDFni anglataveradida. U arzonroq chiqadimi, qimmatroqmi agar shunaqa rang bo'lsa? MDF ikki xil bo'ladi. Сухой bo'ladi, keyin лакированный MDF bo'ladi. Лакированный MDFlarimiz arzonroq bo'ladi. Заводской bosilgan MDFlar. Ularni 850 ming so'mdan qilib beryapmiz kvadrat. Kvadratmi? Tushunarli. Hozir demak, bu joyda kvadrat metri 15 kvadrat bo'lsa, to'g'rimi? Aha. Hozir bitta hisoblaymiz. 15 kvadrat 1 million 300 ming so'mdan. 1 million 300 ming so'mdan. 19,5 million so'm atrofi. Shunaqa bo'ladi. Agar oynalarni arzonroq hisoblasak, 19 million so'm atroflariga to'g'ri kelyapti ekan. To'g'ri keladi. Aynan mana shu 15 kvadrat joy. Bu joyda necha pul, necha kunda o'tkazib berdilar shunda hozir? 2 haftada olib kelib o'rnatdik. 2 haftada. 2 hafta. Заказ ni qancha oldin berish kerak? Bir 20 kun oldin aytsa, 2 hafta, 15 kun. Tushunarli. Bunaqasiga o'rnatib Endi beramiz. Akfa. Akfa plastikdan ham, alyumindan ham qilib bera olasizlar. Aynan bunaqasini necha pulga bitadi hozir? Bularda 650 ming so'mdan kvadrat metrini alyuminlarda o'rnatib Alyumin. beramiz. Plastik qimmatroq. Plastik qimmatroq bo'ladi. Bo'ldi. Sizlar faqat asosan alyumin qilasizlar, a? Tushunarli? Bo'ladi. Bitta o'zinglar baho berasizlar, tashqaridan ham Ruchkalari. qo'shgan. Турецкий original ruchka qo'yilgan bularga ham. Taylari alkafon bo'lgan. Ustullari o'ralgan. Bu altafon, a? Alkafon. Zo'r, chiroyli. Akalarimiz o'zi Andijonda, Buloqboshi tumanidan va butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. Bemalol MDF bo'yicha ham, Akfa bo'yicha ham murojaat qilsanglar, xudo xohlasa. Endi mana bu yil уже tugab qoldik, to'g'rimi? Asosan videolarimizni, menimcha, 2026-yilda ko'rishinglar mumkin. 2026-yilda ham narxlar ozgina arzonlagan, qimmatlagan bo'lishi mumkinmi? Narx o'ynab turadimi? Narxlar arzonlashishi mumkin endi buni buyog'i. Buni buyog'i arzonlaydi. Ha, Demak, sezongacha. Telefon nomerlar ekranda bo'ladi. Telefon qilsanglar, sizlarga aynan siz videoda ko'rgan vaqtingizda 1 kvadrat metr necha pulga tushayotganini ham sizlarga batafsil ma'lumotlar berib o'tib ketishadi.